Bildik ki, etibar kılıp özümüz için keşf kılgen muvaffakat omilimiz şu bo'ldi ki, o'zbek tilining kontentiga urg'u berishimiz. Hali Deyl Karnegini tabir bilan aytganda, men sendvich yaxshi ko'raman. Lekin baliq ovlagani borganimda sendvich olmasam ham baliq uchun chuvalchayni olishim kerak. Bizani muxlislarimizga o'zbek tili kontenti muhim ekan. Biz o'zimiz uchun aniq o'zbek tilidagi kontentga pozitsionirovat qilamiz degan fikrni oldik. Chunki rus kontenti juda ko'p. Xalqaro bozorda bizasiz ham o'yinchilar ko'p, bizasiz ham raqobatchilar ko'p. O'sha uchun oy bo'lmasa ham bir yulduz bo'laylik, lekin charaqlab yonadigan bir yulduz bo'laylik. Shu o'zimizning lokalni bozor uchun eng qadrli bo'lgan sohadagi nomer 1 yetakchi bo'ladigan bir qanaqadir platformani yaratilu degan g'oya bugungi kunda to'g'ri rakursi yo to'g'ri yo'nalishi